Куда ketasan? Xullas, Andijonga срочный ish bilan ketyapman, Kamil. Когда kelasiz? 2-3 kunda kelaman. San odamlarga yaxshilab qaragin, tushunding? Man срочно ketishim kerak, qaytib kelaman. Adajon, o'g'lingiz ketdi. Qayoqqa ketdi? Andijonga. Ha, komandirovkaga ketdi, keladi, xavotir olmang. Kelmaydi, boshqasini qiz topgan. Boshqasini topgan? Kostyum olib chiqing. Я как Федерико Феллини. Дайте Оскар этой богине. Словно кукла Барби на витрине. Хочет главную роль в картине. Ой, вай, война, эти черные глаза. Ой, вай, война, я уже схожу с ума. Она точно динамит, щервалют, не подходи. Все внутри меня горит, ну-ка, бармен, повтори. Ты такая одна, ты так беспощадна. Хочу к тебе подкатить, но маловероятно. Все внутри меня горит, ну-ка, бармен, повтори. Ой, бы сейчас нам с тобой на баре. Ne, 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 ne. Eshitamiz, maskirovka, maskirovka. Shu uchun sizni chaqirgan edim. Xursand bo'ldim lekin. O'zbegim Molli Andijon xalqi uchun uzoq yillardan beri xizmat ko'rsatib keladi. Zo'r joy ekan. Voydod, voydod, erimdan ayrilib qoldim. Sekinroq. Haqiqiy chirildan qirilgur. Og'zimdan laxta laxta. Voy, keling, keling, yo, yo, yo. Ko'rib turganingizdek, mollimizni pastki qavatida maroqli hordiq chiqarish uchun bovling, stol tennisi, bilyard va game klub bor. Zo'r. Marhamat. Adajon, ko'rdingizmi? Say boshqasini topgan. Ko'rdim, shuni oldinroq topsa bo'lmasmidi? O'ziga ko'z qo'ygandek bir-biriga mosa. Mos, mos. Adajon! Bo'g'ma qilmang, bo'g'ma qilmang. Kelib bitta partiya o'ynaylik, zo'r ekan. Stresslardan xoli bo'lasiz. Kuzatinglar, oldin nima gap ekan, xo'pmi? Давай, oling, oling. Mana, men. Bundan tashqari bizani VIP xonalarimiz bor. Bu yerda do'stlar bilan banket uyushtirib, mazza qilib o'tirib ketsa bo'ladi. Adajon, anu megachini sochini bitillab yulaman. Oy, voy, man nima qildim, kelin? Menga taklifingiz yoqdi. Uydagilar bilan bitta maslahatlashish kerak. A qachon maslahatlashasiz? Nima qilyapsizlar, a? Ata zapali, qizim, choy qo'ying, to'xtab turing, sa. Nima qilganingiz, dada? Mani bilasizlar, bu yoqqa ish bilan kelganimni. Kim bu megachin? Ha? Yaxshimisiz, kelin? Yo, qizim, yo biznes partnyori, nima, nima? Mana shu o'zbegimda ishlaydi. Menga menejerlik taklif qildi. Hali Samarqandga borishim kerak. Uzr, bolam. Adajon, ko'rdingizmi? Samarqanddan topgan. Qanaqa Samarqand? O'zi sizni chog'ini. Девочка, стоп, не надо.